Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Siz yana Vulqon Universal drabilkalarning YouTube'dagi rasmiy kanalda. Siz do'stlar mana kuchugimiz itimiz Dot, nemetski Dot tug'di. Bolaladi. 2 dona bolalagandi. Bittasini bosib o'ldirib qo'ydi. Katta it va palaparch bo'lar ekan. Bittasi qani tayinni ko'rsat, erkakmi? Erkak. Ma erkak. Ikkinchisi ham erkak edi. Va'da qilgandik. Sovg'a qilamiz obunachimizga mana. Ustun akamga sovg'a qildik. Aka, aldaganimiz yo'q-a. Va'da qildik. Akam keldilar. Bepul mana beryapti. Xohlasa boqib katta qisillar zo'r it bo'ladi. Hozir ota-onasini ham ko'rsataman. Yoblaringda bo'lsa ko'pchiligi va'da qildim 2 dona tug'di xolos. Akamizga va'da nasib ekan. Bittasini o'ldirib qo'ydi. Buni ham aytdim, aka tezroq olib keting dedim. O'lib qolib yo bir narsa bo'lib. Biri olib ketib qolmasin dedim. Sovqotyapti. Aka. Rahmat. Qara sizga. Tirnoqlarni qara. Va'da qilib boqing, yaxshi qo'riqlab yursin. Qo'riqchik bo'lsin. Hurmatli obunachilar, mana berilgan va'da bajarildi. Dogni sovg'a qilamiz dedik, sovg'a qildik. Da, mana upakovka qilib beramiz. Chiroyli qilib mana karobkaga solib. Ha, solinglar. Chortoqqa ketyaptimi? Ha, chortoq. Namangan chortoqli akamizga. Mana upakovka qilib ber. Upakovka bilan ketyapti. Kellangdik. Hurmatli obunachilar, yangiliklar ko'p. Suyak maydalaydigan drabilka qildik. Hop, qo'l quruq maydalaydigan drabilka qildik. Har xil drabilkalar qilyapmiz, aloqaga chiqaverasizlar. Ular uchun akalarimiz ishlab beryapti, apalarimiz. Joyini qilib yetkazib beramiz.